Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ustoz, sochim hozir yurtimizda ham bir farzand boqib olishadi-yu, mehribonlik uylardan farzand boqib olishadi. U chaqaloqqa ham azon aytiladimi shunda? Chaqaloqligida bo'lsa azon aytiladi. Biz shunchidan hozir bir muazzinimiz javob berdilar. Unda vaqti o'tib ketdi deya qazo qilinmaydi. Ya'ni qazosi berilmaydi, shundayin deyildi. Biri islomni keyin qabul qilgan bo'lsa, endi islomga kirdingiz, islomga kirish azoningiz deya uni ham quloqiga aytilmaydi. Deyildi. Endi kechagi masallarda ham aytdikki, chaqaloqligi endi tug'ilgan. Avvalasi o'sha tug'ilgan xonaga borib aytishlik imkoni bo'lsa qilsin. Bo'lmasam kelganida ham bo'laveradi dedik. O'sha olinayotgan chaqaloqlarga qaraladi. 7 kunlik ichida bo'lsa mayli ayting. 7 kunlik bu aytilmagan aniq. Yana ham misol uchun hali chaqaloqdir, bir oylikdir, 2 oylikdir aytavering, chunki u eshitmagan unday so'zlarni. Birinchi eshitgan azon bo'lsin deya ayting. Lekin o'sha chaqaloqlik umridan o'tib ketganlarga ham bu endi uyimga endi keldi, bu o'sha naqariga yetimxonada bo'lgan degan narsada aytib, buni joriy qilib, yo'q bir amalni yaratib bid'atni sababchisidan bo'lmaylik. Bundan ham Alloh qo'rsin.